Bismillahirrahmanirrahim. Mana hurmatli o'quvchilar, mana navbatdagi kompyuterimizni Farg'ona viloyati Dang'ara tumaniga o'rnatib berdik. Mana akamiz davolasa qabul qilyaptilar. Mana rahmat ustozlarga ko'ngildagidek qilib yaxshilab qurib berdi, juda xursandmiz. Ularga dard ko'rmas. Ma'qulmi ishlarimiz? Zo'r, olqishli zo'r, mana o'ta yaxshi ko'rdik. Aha. Ma'qul, 3 ta xonani xudo xolasa istadi. Kamida 2 ta. Mana orqa tarafini bir ko'rsatib o'tamiz. Mana orqa tarafi. Bu akamizga mana Niyabishni Ablisovkadan qo'yib berdik. Bardovoy qizil dedim endi. Mana. Davolasa mana. Bu ishimiz ham ideal holatda bo'ldi. Morlarni mana zigzag holatda chiqarib berdik. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar, bizdan uzoqlashmanglar.